eski pasport qo'lida yurganlar, ayniqsa hali ID kartı olmaganlar diqqat bilan eshiting. 12 iyuldan keyin hujjat bilan bog'liq ayrim tartiblar siz kutmaganday o'zgarishi mumkin. Va eng xavflisi, odamlar buni oxirgi daqiqada bilib qoladi. Men bugun sizga bu masalani oddiy tilda vahimasiz, lekin juda aniq tushuntirib beraman. Kim xavotir olishi kerak, kimga bu holat umuman ta'sir qilmaydi, qaysi joylarda muammo chiqadi. Qanday hujjatlarni tayyorlash kerak va 5 kun ichida nimani ulgurib qo'yish mumkin. Bu ma'lumot faqat sizga emas, ota-onangizga, qo'shningizga, uzoqda yashayotgan qarindoshingizga, ishga qatnaydigan oddiy fuqarolarga ham tegishli bo'lishi mumkin. Shuning uchun hozirroq kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing va bu xabarni kamida bitta tanishingizga yetkazing. Chunki hujjat masalasida bir kun kechikish ham bankda, yo'lda, davlat xizmatida yoki ish joyida ortiqcha sarsonlikka olib keladi. Avval qanday edi? Ko'pchilik yillar davomida eski namunadagi pasport bilan yashab keldi. Kimdir uni ichki hujjat sifatida ishlatdi. Kimdir bankda hisob ochganda, notariusga borganda, sim karta rasmiylashtirganda, pensiya yoki nafaqa masalasida, ishga kirishda yoki turli arizalarda aynan shu pasportni ko'rsatib yurdi. Odamlar uchun pasport shunchaki hujjat emas, butun hayotdagi asosiy tasdiqlovchi vosita edi. Lekin keyingi yillarda hujjat tizimi bosqichma-bosqich yangilandi. ID karta joriy qilindi, elektron bazalar kuchaydi. Davlat xizmatlarida ma'lumotlar raqamli tekshirila boshladi. Bu nimani anglatadi? Endi ko'p joyda qog'ozdagi muhr va eski tartibdan ko'ra hujjatning bazadagi holati muhim bo'lib qoldi. Ya'ni sizning qo'lingizda pasport borligi yetarli bo'lmay qolishi mumkin. Agar tizimda u eskirgan, almashtirilishi kerak bo'lgan yoki ayrim xizmatlar uchun mos emas deb ko'rinsa. 12 iyuldan hamma narsa o'zgaradi degan gapni men shunday tushuntiraman. Bu sana atrofda ko'pchilikka eski pasport masalasini cho'zmaslik, ID kartaga o'tish. Hujjatlarni bazada to'g'ri holatga keltirish talabi keskin sezilishi mumkin. Bunda eng katta muammo qonun nomini bilmaslikda emas, amaliy hayotda chiqadigan to'siqlarda. Masalan, siz bankka borasiz. Xodim hujjatingizni tizimdan tekshiradi va sizga yangi hujjat kerak deydi. Siz notariusga borasiz, bitim tuzmoqchisiz. Lekin hujjatdagi ma'lumotlar bazadagi ma'lumot bilan mos kelmaydi. Siz bolangiz uchun hujjat ishini qilmoqchisiz, lekin ota-onaning shaxsini tasdiqlashda eski pasport bo'yicha qo'shimcha savol tug'iladi. Shuning uchun men bu masalani faqat pasport almashtirish deb emas, kundalik hayotingizdagi xizmatlar to'xtab qolmasligi uchun oldindan tayyorgarlik deb ko'raman. Birinchi navbatda hamma odam bir xil xavf ostida emas. Agar sizda ID karta bo'lsa, ma'lumotlaringiz to'g'ri kiritilgan bo'lsa, yashash joyingiz, familiyangiz, tug'ilgan sanangiz, JSHR raqamingiz va boshqa asosiy ma'lumotlar bazalarida mos bo'lsa, siz uchun vaziyat ancha yengil. Siz shunchaki hujjatlaringizni tekshirib qo'yasiz va kerak bo'lsa, elektron xizmatlardan foydalanishda davom etasiz. Lekin eski pasporti borlar orasida bir necha toifa bor. Men ularni alohida tushuntiraman. Birinchi toifa pasport muddati o'tgan yoki yaqin kunlarda tugaydiganlar. Masalan, pasportingizda amal qilish muddati 2024 yil yoki 2025 yilning yaqin sanalariga to'g'ri kelgan bo'lsa, siz buni oxirgi kunga qoldirmasligingiz kerak. Chunki hujjat muddati tugagandan keyin oddiy ish ham murakkablashadi. Bank kartasini yangilash, kredit olish, kadastr hujjatini rasmiylashtirish, meros masalasiz, nikoh ajrim, bola tug'ilganlik guvohnomasi bo'yicha ariza, ishga kirish kabi jarayonlarda sizdan amaldagi hujjat talab qilinadi. Ikkinchi toifa, pasportdagi ma'lumotlari o'zgarganlar. Masalan, ayol kishi turmushga chiqib familiyasini o'zgartirgan, lekin eski pasport bilan yuribdi. Yoki kimdir ism familiyasida xatolikni tuzatgan, lekin hujjatni almashtirmagan. Bunday holatda eng ko'p muammo notarius va bankda chiqadi. Nega? Chunki pul, mulk va majburiyat bilan bog'liq ishda shaxsni aniqlash juda qat'iy bo'ladi. Agar bitta harf, bitta sana, bitta familiya mos kelmasa, ish to'xtab qolishi mumkin. Uchinchi toifa, chekka hududlarda yashaydigan yoshi katta fuqarolar. Ko'pincha bunday insonlar men hech qayerga bormayman, menga eski pasport yetadi deb o'ylaydi. Lekin pensiya, nafaqa, tibbiy xizmat, subsidiyalar, kommunal xizmatlar, meros, yer hujjati yoki farzandlari nomidan biror ish qilinadigan bo'lsa, shaxsni tasdiqlash kerak bo'ladi. Men amaliyotda ko'p ko'rganman. Odam yillar davomida hujjatga tegmaydi. Keyin bir kuni juda muhim ish chiqadi. O'sha paytda esa hujjat masalasi sabab 3 kunlik ish 3 haftaga cho'ziladi.
To'rtinchi toifa xorijga chiqishni rejalashtirayotganlar. Bu yerda ichki hujjat bilan xorijga chiqish pasportini adashtirmaslik kerak. ID karta mamlakat ichidagi shaxsni tasdiqlash hujjati. Xorijga chiqish uchun esa alohida biometrik pasport kerak bo'ladi. Lekin ichki hujjatingizda muammo bo'lsa, xorijga chiqish hujjatini rasmiylashtirishda ham savollar tug'ilishi mumkin. Masalan, siz avval ichki hujjatni tartibga solasiz, keyin xorijga chiqish pasportini olasiz. Agar safaringiz 25 iyulga belgilangan bo'lsa, iyulda hujjatga yugurish juda xavfli. Navbat to'lov, ma'lumotlarni tekshirish, suratga olish tayyor bo'lish muddati bor. 5-toifa. Bank, kredit, ipoteka, aliment, ijro hujjatlari yoki sud masalalari bor fuqarolar. Bunday jarayonlarda shaxsni tasdiqlashda xatoga yo'l qo'yilmaydi. Agar sizda eski pasport bo'lsa va tizim yangi hujjat talab qilsa, bank xodimi sizga yordam berishni xohlasa ham operatsiyani yakunlay olmasligi mumkin. Chunki u ham ichki tartib va elektron tekshiruvga bo'ysunadi. Birinchi misolni olaylik. Toshkent viloyatida yashovchi 62 yoshli fuqaro pensiya kartasini yangilamoqchi bankka boradi. Eski pasportini beradi. Xodim bazadan tekshiradi va hujjat ma'lumotlari yangilanishi kerakligini aytadi. Fuqaro, men 30 yildan beri shu pasport bilan yuribman deydi. Lekin bank uchun bu javob yetarli emas. Natijada fuqaro avval migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limiga yoki davlat xizmatlari markaziga borishi, ariza berishi, to'lov qilishi, suratga tushishi, ID kartani kutish kerak bo'ladi. Agar u buni oldindan qilganida bankdagi ish bir kunda bitardi. Kechiksa, pensiya puliga vaqtida kira olmay qolishi mumkin. Ikkinchi misol. Samarqandda yashovchi ayol turmushga chiqqanidan keyin familiyasini o'zgartirgan. Lekin eski pasportda avvalgi familiya qolgan. U uy sotib olish bo'yicha notariusga boradi. Pul tayyor, sotuvchi tayyor, hujjatlar tayyor. Lekin notarius shaxs ma'lumotlari bo'yicha moslikni ko'radi va ayolning hujjati yangilanishi kerakligini aytadi. Bu yerda gap faqat bitta familiyada emas. Mulk bitimi katta mas'uliyatli hujjat. Ertaga kimdir bu men emas edim desa yoki ma'lumotlar chalkashsa, notarius ham javob beradi. Shuning uchun bitim to'xtaydi. Odamlar esa nega oldin aytmadingiz deb ranjiydi. Aslida bunday vaziyatda oldindan tekshirish kerak. Uchinchi misol. Farg'onada yigit ishga kirmoqchi. Korxona uni ro'yxatga olishi, mehnat shartnomasi tuzishi, soliq va ijtimoiy tizimlarga ma'lumot kiritish kerak. U eski pasport beradi. Kadrlar bo'limi ma'lumot kiritayotganda tizimda mos kelmaslik chiqadi yoki yangilangan hujjat so'raladi. Natijada ishga kirish sanasi kechikadi. Bir kunlik kechikish ham ba'zan maosh, sinov muddati. Sug'urta va boshqa hisob-kitoblarga ta'sir qiladi. 4-misol. Buxoroda bir oila bola tug'ilishi bo'yicha hujjat ishini qilmoqda. Ota-onadan birining pasportida muddati, familiyasi yoki yashash manzili bilan bog'liq muammo bor. Bola hujjati rasmiylashtirilayotganda qo'shimcha tekshiruv talab qilinadi. Yosh oila shifoxona FHDYO davlat xizmatlari o'rtasida qatnaydi. Buning oldini olish uchun ota-onaning shaxsiy hujjatlari oldindan tartibda bo'lishi kerak. 5-misol. Xorazmda yosh katta odam yer hujjatini meros qilib rasmiylashtirmoqchi. Barcha qarindoshlar yig'ilgan. Notariusga vaqt olingan. Lekin eski pasportdagi tug'ilgan joy yoki familiya biror eski hujjatdagi yozuv bilan farq qiladi. Masalan, bir joyda Abdullayev, boshqa joyda Abdullayev yozilgan. Sizga bu mayda ko'rinadi. Lekin huquqiy hujjatda bu katta farq. Bunday holatda avval hujjatlarni aniqlashtirish, arxiv ma'lumotlari, FHDY yozuvlari yoki boshqa tasdiqlar kerak bo'ladi. Agar sizda amaldagi ID karta bo'lsa, hujjatingiz yaroqli bo'lsa. Familiya, ism, tug'ilgan sana, yashash manzili va JSH yer raqamingiz to'g'ri bo'lsa, vahima qilishning hojati yo'q. Siz faqat hujjatni yoningizda saqlang. Kerak bo'lsa, elektron nusxalarini ham tayyorlab qo'ying. Lekin men baribir maslahat beraman. Kamida bir marta davlat xizmatlari markazi, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali yoki tegishli rasmiy ilovalar orqali ma'lumotlaringizni tekshirib ko'ring. Chunki ko'p odam hujjat muammosini faqat xizmat olish paytida bilib qoladi. Agar siz yaqinda ID karta olgan bo'lsangiz, lekin eski pasportingiz ham uyda saqlanayotgan bo'lsa, eski pasportni asosiy hujjat sifatida ko'tarib yurishga odatlanmang. Amaldagi hujjat qaysi bo'lsa, o'shani ishlating. Ba'zan odam yangi hujjat oladi, lekin banka yoki dorixonaga eski pasport bilan boradi. Xodim esa tizimdagi amaldagi hujjat boshqa ekanini ko'radi. Bu o'rinda muammo hujjat yo'qligida emas, odamning eski odatida.
Endi eng muhim qism istisnolar. Hamma joyda bir xil talqin bo'lmasligi mumkin. Bir tashkilot eski pasportni qabul qilishi, boshqasi esa ID karta talab qilishi mumkin. Bu kimdir noqonuniy ish qilyapti degani emas. Turli xizmatlarda xavf darajasi har xil. Masalan, oddiy kirish-chiqish ro'yxatida hujjatni ko'rib qo'yish bilan bank kreditini rasmiylashtirish bir xil emas. Kreditda shaxs, daromad, majburiyat, qarzdorlik, kafillik kabi masalalar bor. Shuning uchun bank qat'iyroq bo'ladi. Ikkinchi nozik nuqta, menda pasport bor. Demak, hammasi joyida deb o'ylash xato. Hujjatning qo'lda borligi va hujjatning amalda yaroqli bo'lishi boshqa narsa. Muddati o'tgan hujjat ko'p joyda qabul qilinmaydi. Shuningdek, hujjat jismonan yirtilgan, sahifalari shikastlangan, surat tanib bo'lmaydigan holga kelgan, muhr yoki yozuvlari o'chgan bo'lsa ham muammo chiqadi. Uchinchi nozik nuqta, jarima masalasi. Odamlar ko'pincha hujjat almashtirishni faqat jarima bilan bog'laydi. Aslida eng katta zarar jarima emas, vaqt yo'qotish. Masalan, siz ipoteka shartnomasini imzolashingiz kerak, sotuvchi sizni kutmaydi. Bank muddati tugaydi, narx o'zgaradi. Bu vaziyatda 2 kunlik hujjat kechikishi millionlab so'mlik oqibatga olib kelishi mumkin. 4-nozik nuqta, ishonchnoma bilan ish qilish. Ba'zilar men o'zim bormayman, o'g'lim yoki qizim borib qilib keladi deydi. Hujjat almashtirishda shaxsning o'zi ishtirok etishi talab qilinadigan holatlar ko'p. Suratga tushish, biometrik ma'lumotlar, shaxsni tasdiqlash bevosita fuqaro bilan amalga oshiriladi. Agar fuqaro yura olmaydigan, kasal yoki nogiron bo'lsa, alohida tartibni so'rash kerak. Bunday holatda oldindan tegishli bo'limga qo'ng'iroq qilib, uyga chiqish xizmati yoki boshqa imkoniyat bor yo'qligini aniqlash lozim. 5-nozik nuqta, chet elda yurgan fuqarolar. Agar siz O'zbekistondan tashqarida bo'lsangiz va eski hujjat masalasi sizga tegishli bo'lsa, konsullik orqali nima qilish mumkinligini aniqlashingiz kerak. Hammasini qarindoshga topshirib qo'yib bo'lmaydi. Chet elda hujjat muddati tugab qolsa qaytish, ro'yxatdan o'tish, yangi hujjat olish jarayoni ancha murakkablashishi mumkin. Birinchi xato, oxirgi kuni borish. 5 kun berildi degan gapni eshitgan odam hali vaqt bor deydi. Lekin hamma bir vaqtda bo'lsa, navbat ko'payadi. Sizda hujjat to'liq bo'lmasligi mumkin. To'lovni amalga oshirishda muammo chiqishi mumkin. Surat yoki ma'lumotni tasdiqlashda qo'shimcha savol bo'lishi mumkin. Shuning uchun birinchi kunning o'zida harakat qilish kerak. Ikkinchi xato, faqat mish-mishga ishonish. Qo'shni aytdi, tanish aytdi. Internetda kimdir yozdi degan gap bilan ish bitmaydi. Rasmiy manbadan tekshiring. Migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limi, Davlat xizmatlari markazi, tegishli vazirlik yoki idoraning rasmiy sahifasi orqali aniqlang. Men ham sizga shuni aytaman. Eshitgan xabaringizni amaliy harakatga aylantirishdan oldin rasmiy tasdig'ini ko'ring. 3-xato, hujjatdagi kichik xatoni e'tiborsiz qoldirish. Bitta harf, bitta apostrof, bitta tug'ilgan sana keyin katta muammo bo'ladi. Masalan, diplomda boshqa yozilgan, pasportda boshqa, nikoh guvohnomasida yana boshqa. Bunday holatni ko'rganingiz zahoti tuzatish yo'lini so'rang. 4-xato, eski pasportni yo'qotib qo'yish. Agar eski hujjat kerak bo'ladigan jarayonda uni topa olmasangiz, avval yo'qolganlik bo'yicha tartibni bajarishingizga to'g'ri keladi. Bu esa vaqtni uzaytiradi. Hujjatlaringizni bir papkaga jamlang. Pasport, tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh guvohnomasi, harbiy guvohnoma, kadastr yoki boshqa kerakli asosiy hujjatlar. 5-xato, ota-onaning hujjatini tekshirmaslik. Yoshlar o'z ID kartasini allaqachon olib qo'ygan bo'ladi. Lekin qishloqda yoki boshqa tumanda yashayotgan ota-onasining eski pasporti bilan qiziqmaydi. Keyin meros, pensiya, tibbiy ko'rik, bank kartasi yoki subsidiya masalasida muammo chiqadi. Men tavsiya qilaman. Bugunoq ota-onangizga qo'ng'iroq qiling. Pasport muddati va holatini so'rang. Birinchi qadam, pasportingizni qo'lingizga oling va amal qilish muddatini tekshiring. Faqat yiliga emas, kun va oyiga qarang. Hujjat ichidagi yozuvlar o'qiladimi? Surat aniqmi? Sahifalar yirtilmaganmi? Muhrlar buzilmaganmi? Shuni ko'ring. 2-qadam, ma'lumotlarni solishtiring. Familiya, ism, otasining ismi, tug'ilgan sana, tug'ilgan joy. SSSR raqami boshqa hujjatlaringiz bilan mosmi? Nikoh guvohnomasi, tug'ilganlik guvohnomasi, diplom, haydovchilik guvohnomasi, bank ma'lumotlari bilan katta farq yo'qmi? 3-qadam. Eng yaqin davlat xizmatlari markazi yoki migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limiga murojaat qiling. Oldindan ish vaqtini tekshiring. Iloji bo'lsa,
navbat band qilish imkoniyati bor yo'qligini aniqlang. Har bir hududda ish yuklamasi har xil bo'ladi. Katta shaharda navbat ko'proq, kichik tumanda tezroq bo'lishi mumkin. Lekin buni oldindan bilmasangiz, kuningiz bekor ketadi. 4-qadam, kerakli hujjatlarni tayyorlang. Odatda shaxsni tasdiqlovchi eski pasport, ariza, belgilangan to'lov, ayrim holatlarda tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh yoki ajrim guvohnomasi, familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjat. Yashash joyi bilan bog'liq ma'lumotlar kerak bo'lishi mumkin. Aniq ro'yxatni boradigan idorangizdan so'rang. Chunki sizning vaziyatingiz oddiy almashtirishmi, shunga qarab ro'yxat o'zgaradi. 5-qadam. To'lovni rasmiy yo'l bilan qiling va chekni saqlang. Chekni telefonda rasmga olib qo'ying. Ba'zan tizimda to'lov ko'rinishi kechikadi, shunda chek yordam beradi. 6-qadam. Arizada ma'lumotlarni shoshilmasdan tekshiring. Xodim kiritgan ma'lumot ko'rish imkoniyati bo'lsa, har bir harfni o'qing. Ayniqsa familiyangizda lotin yozuvidagi apostrof, kabi yozilishlar bor bo'lsa diqqat qiling. Keyin xato topilsa, uni tuzatish yana vaqt oladi. 7-qadam. Hujjat tayyor bo'lish muddatini yozib oling. Keyin kelarsiz degan gap bilan cheklanib qolmang. Qaysi kuni qayerdan, qanday tartibda olishingizni so'rang. SMS keladimi? Telefon qilish kerakmi? Portalda ko'rinadimi? Buni aniqlang. 8-qadam. Yangi ID karta olgach, uni kerakli joylarda yangilating. Bankka, ish joyiga, o'qish joyiga. Sug'urta yoki boshqa xizmatlarga yangi hujjat ma'lumotini yetkazish kerak bo'lishi mumkin. Aks holda siz yangi hujjat olgan bo'lsangiz ham ayrim tashkilotlarda eski ma'lumot qolib ketadi. Idoraga borganingizda faqat pasport almashtirmoqchiman deb qaytib ketmang. Men sizga aniq savollarni aytaman. Birinchi savol: mening eski pasportim hozir qaysi xizmatlarda qabul qilinadi va qaysilarda muammo bo'lishi mumkin? 3-savol: familiya yoki boshqa ma'lumot o'zgargan bo'lsa, avval qaysi hujjatni tuzatishim kerak? 4-savol: hujjat tayyor bo'lish muddati qancha va uni tezlashtirish imkoniyati bormi? 5-savol: yoshi katta. Kasal yoki harakatlanishi qiyin qarindoshim uchun qanday tartib bor? Mana shu savollar sizni yarim yo'ldan qaytishdan asraydi. Chunki ko'pchilik bitta hujjat bilan boradi, keyin yana bitta ma'lumot kerak ekan deb qaytadi. Agar sizda haqiqatan ham 5 kun vaqt qolgan bo'lsa, men buni shunday taqsimlagan bo'lardim. 1-kun hujjatlarni tekshirasiz, muddati va holatini ko'rasiz. Kerakli idoraga qo'ng'iroq qilasiz yoki rasmiy manbadan ma'lumot olasiz. 2-kun kerakli hujjatlarni yig'asiz. Tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh guvohnomasi, eski pasport, to'lov uchun mablag', agar kerak bo'lsa, boshqa tasdiqlovchi hujjatlarni tayyorlaysiz. 3-kun ariza berasiz. Navbatga turasiz, suratga tushasiz, to'lovni qilasiz, ma'lumotlaringiz kiritilishini tekshirasiz. 4-kun agar xato yoki yetishmayotgan hujjat chiqsa, uni bartaraf etasiz. Masalan, FHDYodan ma'lumot olish, eski yozuvni aniqlash, qo'shimcha guvohnoma olib kelish. 5-kun holatni tekshirasiz, qachon olishni aniqlaysiz, zarur joylarga vaqtincha ma'lumot berasiz. Masalan, bankka yoki ish joyiga hujjat almashtirish uchun ariza berganman deb aytishingiz mumkin. Ba'zi joylarda ariza topshirilganini tasdiqlovchi ma'lumot ham vaqtincha yordam beradi. Lekin bu hamma joyda emas. Bu xabarni yetkazayotganda odamlarni qo'rqitmang, lekin beparvo ham qoldirmang. Oddiy qilib ayting: "Aka, opa, eski pasportingizni tekshirib qo'ying. 12 keyin ayrim joylarda ID karta so'rashi mumkin. Muddati o'tmaganmi, ma'lumotlar to'g'rimi? Davlat xizmatlari markaziga bir borib aniqlang." Mana shunday gap odamga yetadi. Yoshi katta qo'shnilar internetdagi xabarlarni o'qimasligi mumkin. Ular televizor yoki mahalla orqali eshitmaguncha bexabar qoladi. Shuning uchun ularga alohida tushuntiring. Ayniqsa yolg'iz yashaydigan, farzandlar boshqa shaharda yoki chet elda bo'lgan odamlarni ogohlantirish kerak. Hujjat masalasida yordam berish ba'zan katta savobli ish bo'ladi. Chunki ular qayerga borishni, qanday savol berishni bilmasligi mumkin. Demak, asosiy gap shuki, eski pasport bilan yurganlar hujjatini bugunoq tekshirsin. Muddati o'tganmi, ma'lumotlar mosmi, ID karta olinganmi, bank, notarius, davlat xizmatlari yoki ish joyida muammo chiqmaydimi? Shuni oldindan aniqlash kerak. 12 atrofidagi o'zgarishlar sizni tayyorgarliksiz ushlab qolmasin. Hujjat masalasida eng to'g'ri yo'l rasmiy manbadan tekshirish. Kerakli hujjatlarni yig'ish va arizani vaqtida topshirishdir. Men sizdan so'rayman, sizda hali eski pasport bormi yoki ID karta olib bo'lganmisiz?
qaysi hududdansiz va siz tomonda bu masala bo'yicha qanday talab aytilyapti? Fikringizni izohlarda yozing. Boshqalarga ham foydasi tegadi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni qo'shnilaringizga, ota-onangizga, qarindoshlaringizga albatta yetkazing. Hujjatni bugun tekshirgan odam ertaga navbatda sarson bo'lmaydi.